Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Bugun yana Mafiruza sizlar bilan birgaman. Bugun yana sizlar bilan ulitka haqida gaplashamiz. Sizlarga ko'pdan ko'p murojaatlarni o'qib chiqib, shuni video qilishga qaror qildim. Ya'ni bugun sizlarga ulitkani konteynerga qanday joylash kerakligi haqida, qanday konteynerlardan foydalanish haqida, yangi ulitka olganlar haqida olib qanday konteynerga joylab qanday boqishni o'rganmoqchi bo'lgan azizlarim uchun bu videoni chiqarmoqchiman. Bugun men mana ulitkalarni sotib oldim. Mana. Faraz qilinglar, sotib oldim. Endi bularni men joylayman konteyner ichiga. Faraz qilinglar. Birinchi marta olib keldim ulitkani. Endi buni konteynerda qanday boqish kerakligini o'rganamiz. Bizga kerak bo'ladi konteyner kerak bo'ladi. Konteynerni qanaqa teshamiz? Bu tarafidan bir qator va teyro tarafidan bir qator qilib teshamiz konteynerimizni. Hozir menda teshilgan konteyner bor, shuning uchun teshib ko'rsatmayman, lekin qanaqa teshish yo'llarini o'rgatganman oldingi videolarimda. Xo'p, bizga konteynerimiz kerak bo'ladi. Konteynerimiz ichiga endi nima solamiz? Kokosli torf solamiz. Hozir shu kokosli torfimizni solamiz. Albatta nam bo'lishi kerak. Quruq bo'lib qolishi kerak emas konteynerimiz ichi. Shuning uchun torfimiz ham nam bo'lsa, juda ham chiroyli o'sadi toshlari. Mana. 4 sm qilib qalinlikda 4 sm qalinlikda torfimizni sovolamiz, mana torfimizni sovoldik. Mana endi bizga kerak bo'ladi. Mana bu oddiy salat bayi. Salat bayini iltimos sizlardan shundoq konteyner ichiga solib qo'ymanglar. Uni har doim yuvib, tozalab, keyin konteyner ichiga solishlarini tavsiya qilaman. Juda ko'p ulitkalar nobud bo'yapti. Har kuni telefon qilishadi yoki yozishadi, ulitkam toshdan chiqmayapti deb. Hozir qishi mavsumi bo'lgan uchun ko'pchilik dehqonlarimiz, ya'ni shu mana shu baylarni yetishtirib beriyotgan karom bormi, gabachki bormi yoki mana shu salat baylarimiz yetishtirayotganlar albatta dorilab, dori berib, katta qilishadi. Shuning uchun usti qavatida dorilari qolib ketgan bo'lsa, ulitka buni yeb zaharlanib qoladi. Shuning uchun iloji boricha bu baylarimizni juda ham yaxshilab muzli suvda chayib yuvolamiz. O'zimiz qanday chayib tozalab yeydigan bo'lsak, ulitkalarga ham xuddi shu tariqa qilib berishimiz kerak bo'ladi. Chunki ulitkalar ham juda ham nozik, bilasizlar. Xo'p, mana ulitkamizga ikkita bayi mana solib beramiz. Mana ikkita bayi tozalab yuvdim. Mana shunda ham ichida narsa qoldi, hozir uni ham yuboraman. Loylari bo'lsa, dorilari bo'lsa, shu yuvganingizda chiqib ketadi. Yoki bo'lsa yuvib beringlar, har doim esingizda bo'lsa, iloji emas. Har doim yuvib berishga odatlanishimiz kerak ekan. Ya'ni tuxumdan kalsiyumiz tayyorlayotgan bo'lsangiz ham, tuxum pochog'ini yaxshilab yuvib, keyin chaqib ishlatgan pochog'ingizni olib qo'yishingizni maslahat beramiz. Va ulitkamiz namlanib turishi uchun, ya'ni konteyneri qurib qolmasligi uchun pulverizator yordamida konteyner chetlariga mana va qopqog'iga suv sep qolamiz. Mana konteyner qopqog'iga va chetlariga sep qoldim. Ana endi bu konteynerimizni ichiga, ya'ni bargimizni ustiga kalsiy sement sep qolamiz. Sizga kalsiy sement nimaga kerak? Ulitkani yaxshi o'sish uchun, ulitkamiz tezroq katta bo'lish uchun, slizlari ko'p bo'lish uchun, toshlari chiroyli yaltirab o'sish uchun bizga kalsiy sement juda ham kerak bo'ladi. Kalsiy sementimizga ketadigan narsalarni aytib o'taman. Sizlarga mel kerak bo'ladi, toza mel, bor anaqa doska mel emas, toza mel kerak bo'ladi. Rakushnichik degan narsa bo'ladi, o'shandan ham berila solinadi. Tuxum pochog'i va qovoq urug'idan tayyorlangan kalsiy sement qilishingiz mumkin. Qovoq urug'ini ham solasizlar.
Faqat juda ham ko'p miqdorda qovoq urug'i sovormaylik. Xo'p, endi mana tayyor bo'ldi bizani konteynerimiz. Endi ulitkalarni sekin konteynerga ko'chirsak bo'ladi. Ta-ta-ta-dam. Juda ham chiroyli. Havasim keladi shularga. Qanaqadir nozik. Juda ham chiroyli. Qaranglar qanaqa. Yaltirab turibdi mana ulitkalarim. Ancha katta bo'lib qolishdi bilan. Hozir men endi hammasini solmayman, chunki bu konteynerim kichkina. Hozir sizlarga video obzor qilish uchun atidan shunaqa konteynerga tayyorlab ko'rsatyapman, lekin bularga konteyner, katta konteyner olib, bularni konteynerga joylayman. Mana. Murojaat qilishingiz mumkin, albatta bu sotiladigan ulitkam. Xohishingizga qarab video vizif, ya'ni video orqali sizlarga tanlash huquqingiz bor. Tanlab olishingiz mumkin. Shuni sizlarga jo'nataman. Bu retik turi, hozir juda ham qorni och, qo'limni ham ozgincha ham qilyapti. Hozir endi buni ya'ni konteynerni ichiga solamiz. Hammasi juda ham ideal, sochim tanaqa toshlari juda ham yaltirab o'sgan. Bilasizlar, bu retik 1 oyda 3 cm katta bo'ladi. Yaxshi boqsiz 3 cm prirost o'sadi. Bu o'sishi nimada? Masalan, kalsiyimiz juda ham yaxshi bersangiz, normada bersangiz, u zo'r o'sib, sizni xursand qiladi. Juda ham chiroyli. Oppoq qana badanlari. Toza ulitka. Sizlarga ko'rsating. Hech qanaqa paychog'i yo'q. Hamma narsasi joyida, o'sishlari joyida, hamma narsasi joyida. Mana izlarim 5 tagacha mana ulitkani qo'yaman. Mana shu tariqa joylab konteynerini qopqog'ini yopib qo'yasizlar. Mana ko'rishingiz mumkin. Har kuni bir mahal shunaqa ovqatlanishadi. Ertasi kuni aynib qo'ymasligi uchun ovqatlarni olib tashlashingizni maslahat beraman. Qish kunlari mayli tursa bo'ladi, lekin yoz kunlari kechqurun bergan ovqatlaringizni ertasi kuni olib qo'yishingizni maslahat beraman. Azizlarim, bugungi ko'rsatuvim shu bilan nihoyasiga yetdi. Sizlardan fikr-mulohazalaringizni kutib qolaman. Kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'rayman. Sizlar bilan Feruza bo'ldi. Kanalimizda qoling, do'stlaringizni chaqiring. Albatta, mana bunday chiroyli ulitkalarni sohibi bo'ling. Xayr, salomat bo'ling. Yaqinroqdan ko'rsataman sizlarga. Mana ulitkalarim. Hozir bitta, bitta 40 ta, 45 ta ulitka bor. 7-8 cm ulitkalar. Prirostlari juda zo'r o'sibdi mana, ko'z temasin. Yaltirab mana. Juda chiroyli. Azizlarim, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.